Mustaqil yurt ijodkorlari. O'zbekiston davlat san'at muzeyida aynan shu nomli ko'rgazma tashkil etildi. Undan taniqli rassomlarning ijod namunalari o'rin olgan. Mavzun muxbirimiz Nargiz Sobirova davom ettiradi. Mustaqilligimizning 25 yillik yutuqlari, turli sohalarda amalga oshirilgan keng islohotlar, O'zbekiston Davlat San'at muzeyida namoyish etilgan 50 dan ortiq asarlar jamlanmasi aynan shu kabi mavzularga bag'ishlandi. Mustaqil yurt ijodkorlari nomli ko'rgazma rassom Nafisa Gulmanovaga ham yangi qirralarini namoyish etish va ijodiy g'oyalarini kashf etish uchun ayni muddao bo'ldi. Uning buyuk ipak yo'li qo'shig'i nomli asari ko'pchilikning e'tiboriga sazovor bo'ldi. Men o'ylaymanki, mustaqilimiz bizaga juda ham katta bir nima deydi, rivojlanish berdi va erkinlik berdi. Masalan, O'zbekiston rassomlari ilgari o'zini his-tuyg'ularini, balki ichki dunyosini matoga tushira olmaganlar. Lekin hozirgi paytda mana shu mustaqillik davrlarda rassomlarimiz qo'rqmasdan bemalol o'zini ichki dunyosini, his-tuyg'ularini shu matoga tushirishga harakat qildilar va shuni amalga oshirdilar. Rang tasvir asarlari namoyish etilgan ko'rgazmadan Rahim Ahmedov, Orif Mo'yinov, Dilorom Mamedova, Akmal Nuriddinov, Anvar Mirsoatov kabi taniqli musavvirlarning mamlakatimizning mustaqillik yillari, turli sohalarda qo'lga kiritilgan yutuqlari, yurtimiz hayotidagi o'zgarishlar haqida hikoya qiluvchi asarlari o'rin olgan. Men bugun dugona kursdoshlarim bilan ko'rgazmaga keldim. Taassurotlarim juda ham katta. Bu yerda ko'plab rassomlarning ijodi bilan tanishdik, hamda bu yerda shu kungacha 25 yil ichida erishgan yutuqlarimizni ko'rishimiz mumkin. Istiqlol yillarida barcha soha vakillari qatori Nafisa Gulmanova kabi ijod ahliga ham o'z iste'dodini namoyish etish, erkin va samarali ishlashi uchun barcha shart-sharoit yaratishga katta e'tibor qaratildi. Bu so'zlarning isboti ko'rgazma namoyishida ham o'z aksini topgan. Nargiz Sobirova, Abdurahim Abdulxayev, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.